Halokatli koronavirusga qarshi vaksina qachon tayyor bo'ladi? Virus dunyo bo'ylab xuruj qilarkan, asosiy diqqat e'tibor hozir uning davosini topishga qaratilmoqda. Halokatli yangi koronavirus o'tgan yil oxirida ilk bor Xitoyda aniqlangan. O'tgan 2 oy ichida olimlar bir qancha vaksina yaratishga muvaffaq bo'lishgan. Ularni allaqachon hayvonlarda sinab ko'rishni ham boshlashgan. Agar ulardan birortasi ish bersa, qanchalik tez imkonli bo'ladi? Eng ertasi bilan kelasi yil o'rtalarida deyishmoqda olimlar. Birinchidan, yangi vaksinalar hali hanuz hayvonlarda sinab ko'rilmoqda. Insonlarga esa tajriba maqsadida faqat shu yil oxiriga borib qo'llab ko'rilishi mumkin. Hatto o'sha paytga borib, yangi vaksina ish bergan taqdirda ham u birdan imkonli bo'lmaydi. Chunki yangi vaksinani ommaviy tarzda ishlab chiqarish oson ish emas. Birinchidan, bularning barchasi misli ko'rilmagan vaqt oralig'ida qilinmoqda. Ikkinchidan, ishlar yangicha yondashuv asosida amalga oshirilmoqda. Shu bois hamma narsaning silliq kechigiga kafolat yo'q. Chunki insonlar orasida 4 xil koronavirus aylanib yuribdi. Bu viruslar odamlarda odatiy grippni chaqiradi va ularga qarshi vaksina halicha yo'q. Ha, yangi vaksina katta kichikka birdek yordam beradi. Faqat keksalarda ta'sir biroz kuchsizroq bo'lishi mumkin. Lekin shunda ham bu vaksinaga bog'liq emas. Odam qancha keksarsa, uning immuniteti ham shuncha zaiflashadi. Vaksina ham to'lig'icha ta'sir qilmaydi. Bunga grippga qarshi yillik vaksinalarning o'zi bir misol bo'la oladi. Barcha dori-darmonlar, hatto oddiy paratsetamolning ham salbiy ta'sirlari bor. Shu bois tibbiy sinovlarsiz yangi vaksinaning bu kabi oqibatlarini aniqlash imkonsiz bir ish bo'ladi. Vaksinalar infeksiyalarga qarshi kurashadi, to'g'rimi? Shunday ekan, joriy paytda har qanday virusga qarshi kurashning muqobil yo'li tozalik, shaxsiy gigiyenaga rioya qilishdir. Agar koronavirusga chalingan bo'lsangiz, shuni bilingki, u ko'pchilikdan keyin yengil o'tadi. Tibbiy sinovlar jarayonida antiviral ta'sirga ega dori-darmonlar ham sinab ko'rilmoqda. Ammo ulardan qay biri koronavirusga qarshi ish berish haqida aniq bir gap aytish qiyin.